Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy amaliy markazi Buxoro filiali xodimlari ishtirok etgan tadbirda bosh qomusimiz inson huquq va erkinliklarini himoya qilish, jamiyat hayotining barcha sohalarini izchil liberallashtirish va modernizatsiya qilish, tibbiyot, iqtisodiyot, ta'lim, fan, madaniyat hamda ma'naviyat rivojida muhim huquqiy asos bo'lib xizmat qilayotganligi ta'kidlandi. Qayd etilgandek, mamlakatimizda xalq davlat organlariga emas, balki davlat organlari xalqqa xizmat qilishi kerak degan asosiy tamoyilga tayangan holda odamlarning dardini eshitish, ular bilan ochiq muloqotda bo'lish, og'irni yengil qilish tamoyili asosida xalq bilan muloqotning yangicha tizimi joriy etildi. Tadbir davomida konstitutsiyamizning yaratilish tarixi, uning demokratik huquqiy davlat barpo etish va inson manfaatlarini ta'minlashdagi ahamiyati, bosh qomusimizning xalqchilligi, xalqaro huquq normalariga mosligi haqida atroflicha ma'lumotlar berildi. Ayniqsa malakali tibbiy xizmatdan foydalanish huquqi va bu borada konstitutsiya asosida yaratilgan qonun va qonunosti hujjatlar mazmun mohiyati haqida to'xtalib o'tildi. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filialida konstitutsiyaning 29 yilligi munosabati bilan sport o'yinlari tashkil qilingandi. Sport o'yinlarida futbol va mini futbol va voleybol o'yinlari tashkil qilindi. Ayollar o'rtasida voleybol tashkil qilindi. Ularda birinchi o'rinni olganlarga xirurg korpusga mukofotlar berildi. Bugun taqdirlash marosimlari amalga oshirildi. Shuningdek, shu kuni tibbiyot xodimlari o'rtasida sana munosabati bilan sportning bir necha turlari bo'yicha tashkil etilgan musobaqalar ham qizg'in jarayonlarga boy tarzda o'tdi. Sog'lom turmush tarzini targ'ib etish, xodimlar orasida hamjihatlikni mustahkamlash kabi ezgu g'oyalar mujassam etgan musobaqa g'oliblari aniqlanib, munosib taqdirlanishdi.